Odam bunday qilmaydi-ku, jonim, bir marta imkon ber, bir marta onasini emsin, bir marta kechir. Anam odamman-ku, mehri hayvon emasman-ku. Kechir. Bir marta kechir, hay. Bunday qiynama odamni yaxshi ko'raman-ku, san onasini emsin. Man sizni baribir kechirmayman. Tushundingizmi? Mehri, iltimos jonim, bunday qiynama mani, san uchun hamma narsaga tayyorman. O'lishga ham roziman san uchun. Man seni jonimdan ortiq yaxshi ko'raman. Sensiz yasholmayman. Tushun. Kechirma. Mana bu hozir o'zini o'ldiryapti, kechirmasangiz mana. Kechir, bo'lmasa o'ldiraman seni. Tashlayman shu yerdan. Tamom. Man sizni kechiraman, lekin bitta shartim bor. Bo'ldi, bu shartingga roziman. Hamma shartingni qilaman. Nima qiling? Kechir faqat. Mani shartim shu. Kuchuk bo'lib, vovullab bersangiz, kechiraman. Mana jonim sen uchun. Bu yag'ir kuchuk kamti. Ha? Yaxshi ko'raman-da dada uni. Yaxshi ko'rasan? O'yt yo'qol ko'zimga ko'rinma. Bo'bek bilan. Janonga bordim bir kecha. Bir.